butun dünyanın tahlikiga solayotgan ve yıl sayin kamyob bo'lib borayotgan toza ichimlik suv isrofgarchiligining oldini olishda sutkashlikka yo'l qo'yapmiz. Agar shu beparvolik yana davom etaversa, yaqin yillarda buning jabrini tortamiz. Ana shu ma'lumotlarning o'zidan ko'rinib turibdiki, biz mamlakatimizda toza ichimlik suvini isrof qilish bemaqsad foydalanishga chek qo'yishimiz kerak. Bu haqda viloyat hokimi Erkinjon Turdimov Samarqand suv ta'minoti masalasi cheklangan jamiyati tashkilotida bir qator soha mas'ullari ishtirokida o'tkazilgan muloqotda bildirib o'tdi. Albatta, O'zbekistonda ichimlik suvining 65% yer osti va 35% yer usti suv manbalaridan yetkazib beriladi. Suvni markazlashgan tizimlar orqali aholiga uzluksiz va sifatli qilib yetkazib berish ko'p mashaqqat, mehnat va xarajat talab etadi. Shuning uchun suv uchun to'lovni ham o'z vaqtida to'lab borishni unutmaslik kerakligi muloqotda qayd etib o'tildi. Keyingi vaqtlarda aholi murojaatlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, suv quvurining yorilishi, bosimning pastligi yoki kovlab ketilgan joyini qayta asfaltlash, avariya dispetcherlik guruhlariga texnikalar yetishmasligi kabi holatlardan shikoyat qilishadi. Ana shu kamchiliklarni o'z vaqtida bartaraf etish uchun albatta masala moliyaviy tarafga borib taqaladi. Bu jarayonda esa ichimlik suvi haqini o'z vaqtida to'lash, qarzdorlikka yo'l qo'ymaslik, shu orqali ta'minotchi korxonaning moddiy ta'minotini yaxshilashga hissa qo'shish haqida hatto o'ylab ko'rish hech kimning xayoliga kelmayotgandek nazarimizda. Ana shu jarayonda viloyat rahbari aholining iste'mol madaniyatini oshirish masalasiga ham e'tibor qaratib, qatrasi oltinga teng bo'lgan ichimlik suvini isrof qilmaslik haqida ta'kidlab, bu jarayonda xonadon-xonadon yurib, targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish kerakligini, bu esa tarmoqda yuzaga kelayotgan uzilishlarning oldini olish va mavjud resurslardan noqulona foydalanish uchun zamin yaratishini bildirdi. Ushbu masala viloyat hokimining doimiy nazoratda bo'lishi va belgilab berilgan vazifalarning ijrosi esa har hafta muhokama etilishi ma'lum qilindi.